Hech kim joyidan qimirlamasin, hammani qo'lga olinglar. To'xta. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Qimirlama. O'zi zo'rg'a qimirlagan edim. Onalarni himoya qilish jamiyatga yetib keldi. Uyalmaysanmi sen shunaqa narsalar qilgani? Men bu yo'lga adashib kirib qoldim-da. Tekshiring. Toza. Siznikimi? Ha, bizani oshxonamizdagi kartoshka. Oyijon, kechiring. Qizim nimaga yerga tekkandan keyin haddi bizani uyga kelib narsa olib ketaverasizlar. Majbur bo'ldim telefon qilishga. Bu meniki uyimdan olib kelganman. Bo'ynimga qo'yaman deb o'ylamang. Baribir tan olmayman. Ko'ramiz. Ekspertiza xulosalariga ko'ra piyoladagi barmoq izi onaga tegishli. Piyola onaniki. Dadasi chiqing, qizlaringizni urushib qo'ying, nima degan gap bu? Aman chiqolmayman, o'tgan safar kiyimlar olib ketdi bular. Sizga kichik endi kuyovingizga beraman deb. Voy mani sho'rim qursin, nima degan gap bu? Ro'molcham qani? Mana bumi xola? Onaizor, men bu ishni bilmay qildim, onajon. Man tapchika? Ikkinchi poy qani buni? Mana xola, hamma qo'shig'i bilganlarga chip o'rnatdik, endi qayerdalar ko'rinib turadi bemalol. Rahmat o'g'lim, yaxshi ham sizlar bor ekansizlar. Olib chiqing jinoyatchilarni, biz bor ekanmiz, hech qaysi erga tekkan qiz o'z uyida narsa olib keta olmaydi. Удлинитель qayerda qolibdi ekan? Qaytib bunaqa narsalarni yutmang. Oshqozonga zarar bu. Kerakli buyum edi-da.